O'zida muhabbat sezmaydigan odamlar odatda kechirishni bilishmaydi. Sevib, sevilib, har lahzadan bahra olib, yana ham baxtli yashay desangiz, vaqt borida kechirim so'ring va kechiring. Hayotning oq-qora yo'llarida qachondir xato qilgan va shu xatosini tan olib, to'g'rilashni ixtiyor qilgan bugungi mehmonimiz xonanda Gulnoza Karimova. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Meni kechir dasturiga xush kelibsiz, Gulnozaxon. Rahmat. Kimni ranjitib qo'ydingiz? Kimdan kechirim so'ramoqchisiz? O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Muhammadjon Shokirov meni ustozim bo'ladilar. Muhammadjon akani ranjitib qo'ydingizmi? Ularni juda ham qattiq ranjitib qo'ydim. O'sha Bahor ansamblida ustozim musiqa rahbari bo'lganlar. Bilasizmi, men bu insonni avvaldan yaxshi bilaman, birgalikda ishlab yurgan paytlarimda bu insonni kuzatganman. Juda ham mehribon, shirin so'z, bag'ri keng insonlar. Shu insonni ranjitib qo'yganligingizdan mana biroz hozir afsusdaman. Mayli, shu aybingizni tan olib, bizni dasturimizga murojaat qilganligingizdan bu ham bir jasorat. Rahmat. Nimalar bo'lib o'tdi? Ustoz ko'rmagan shogird har tomonga yo'rg'alar degan narsa bor. Ustoz ko'rganimda ancha mas'uliyatlarni seza boshladim hozirgi kunda endi. Mani birinchi xatoim shu, endi ustozim mani ko'proq fonogramma aytishimga qarshi edilar. Jonli aytgin deb menga buyursalar, men ko'pincha ustozga qarshi, nima uchun? Ataylab emas. Ko'proq shu boshlanishida klassika o'rgatardilar. Avvallari ustoz aytardilar, san'atkor xalqi xalqni orqasidan emas, xalq san'atkorni orqasidan, sizlar namuna bo'lishlaring kerak edi. Lekin masalan bir joyda tayyorgarlik qilib turibmiz, ustoz mana shu klassikani ko'rib qo'y, hozir aytasan shuni jonli ijroda desalar, men albatta ustozim yo'mi, u yoq bu yoqqa qarayman, harakat qilaman bir hincha, xirgoy qilib turaman masalan. Ustoz yo'la ko'rinmayaptilar. Hey! Lata pata kamar damini athar ragini. Lata pata kamar damini athar ragini. Mere darai ke se sajda ch dekho mere piya ki savari, jiya se bavari. Mere angna mein dekha aaj khila hai chaand. Ke maja dhun cham cham chamate cha, tu naach man cham cham chamate cha. Qotib qoldim. Nimaga? Chunki shunaqa qarasam, ustoz kelib qoldilar. Ular xafa bo'ladilar mendan. Nima uchun sen doim hincha xirgoy qilib yurasan? Mayli, bo'pti, meni ishonchimni oqlading. Mana O'zbekistonda bo'lib o'tgan Hindiston ovozi O'zbekistonda degan konkursda birinchi o'rinlikni oldim. Hindistonga borib keldim. Allohga shukr. Bilmayman, endi beixtiyor o'zi shunga odat bo'lib qolganmanmi? Ustoz klassika maqomni menga singdirmoqchi bo'layaptilar, lekin men boshqa yo'ldan ketyapman. Bu noto'g'ri deyman, lekin beixtiyor shu xatoni takrorlayman. O'shanga ustoz sekin-sekin menga tushuntirdilar, "Bolam, xato yo'ldan ketyapsan. Men qarshilik qilmayman. Mana masalan, angliski qo'shiqlar aytgin, Houstonni qo'shig'ini et, Selen Dionni qo'shig'ini et yoki Lata Mangeshkari qo'shiqlarini et, men qarshi emasman. Lekin sen avvalambor o'zbek klassikasini yaxshi o'rgan, maqomlarni mukammal o'rgan. Bir joylarda men seni shogirdim deyishga uyalmasligim kerak axir. Sen O'zbekistonda yashaysan. Dissala avvaliga shu malol kelgan menga. Lekin inson umr o'tgan sayin shu o'zini xatolarini, kamchiliklarini seza boshlar ekanda. Eng oxirgi men juda qattiq xafa qilganim ustozi karantin bo'lib qoldi. Bu juda hammaga albatta yaxshi bo'lmadi deb o'ylayman. Hozir Surxondaryoda yashashadi dadam, oyimlar. Kenayim bor, kichkina jiyanim bor, 3 yosh, 4 yoshli. Oyjonim juda ham mehribonlar kelinga, juda yaxshi ko'radilar u kelinimiz ham. Oyjon, oyjon deb ko'ngilini olgan masalan bizani oyim, dadam bizdan ko'ra o'sha kenayim yaxshi. Chunki men ham qo'shilaman bu fikrga, nimaga deganda biz o'z vaqtida o'sha dadamga qara olmaymiz, oyimga ular bizani shunda qo'yib qo'yishgan. Sahna katta sahnalarda yuribmiz. O'zimizning yo'limizda hech qanaqa ota-onamizga unaqa foydamiz tegayotgan yo'qda. Bir tomondan qiynalaman men, vijdonim qiynaladi. Uyimizda voqea bo'ldi-da, endi bir tashqarida kir yuvayotgan bo'ladi. Ozgina salqin bo'lgani uchun oyijonim endi shu kelinga mehribonchilik qilib, o'sha tifalda suv qilib, bola, kichkina bolacha ichkarida bo'ladi, oyijonimning oldida bo'ladi. Oyijonim issiq suv tayyorlab bermoqchi bo'lganlar, shu tifalda suvni olib kelib qo'yib, bolani oldiga
kiraman ichkariga desalar, bola u boshqa eshikdan chiqib. Boshqa eshikdan chiqib, haligi onam to uyga kirguncha bola shunday keladi-da, o'sha tifalga mundoq tegadi. Endi 3 yosh tifal mundoq teksa, ustiga to'kilib ketadi. Tifal suv ustidan boshidan shunday quyiladi. Endi men hali bir xabarim yo'q bu narsadan. Karantin endi boshlanishi bizda hali yo'llar yopilmagandi unda. Kasalxonaga olib ketishgan. Kasalxonaga olib ketishgan. Kasalxonada ruxsat berib yuborishgan. Uji bolani ko'zlarigacha ham kuyib ketgan. Ko'zlar ichiga kirib, bosh ma'muncha bo'lib ketar ekan kuyganda. Alloh asrasin har kimni. O't balosi, suv balosidan. Telefon qilib, "Ha, dadajon, yaxshimisizlar? Nima gap?" desam, yig'layaptilar, "Bolam, jiyaning kuyib qoldi. Buni doktorlar javob berib yubordi, hozir uyda o'ladi." deb shunaqa. Shu boshi bir mana shuncha bo'lib qolganda bolani menga rasmini jo'natishdi. U bolani ko'rib qo'rqib ketdim men. Shunaqa chiroyli jiyanim bor endi, Durdonaxon degan. Shu kelmasangiz bo'lmaydi, uyda mana shunaqa muammo, keyin doktorxonadan javob berdi. Endi dadamni men unaqa yig'laganini ko'rmaganman, hech qachon. Dadam shunaqa yomon qattiq yig'layaptilar-da. Endi erkak kishini Alloh yig'latmasin aslo. Endi shunaqa yomon ahvoldaman, shunaqa yomon ahvoldaman. Qana qilib ustozga aytaman buni? Keyin dadajon bo'ldi, Xudo yo'l beradi o'zi, deb averga ishlaydigan akamiz bor. O'shanga bilmayman qanaqa xayolda ularga telefon qilibman-da. Xudoni o'zini anaqasi. Alo, assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Men shunaqa bo'lib qoldi uyimizda. Jiyanim o'lib qolar ekan desam, ular hayron. Yonlarida Surxondaryoni, Termizni katta vrachi, o'sha vrachlarni boshlig'i o'tirgan. Mani baxtimni qarang-da, shu bilan gaplashib turishgan ekan. Keyin, "Ha, singlim, gapiring. Men shunaqa boshimizga shunaqa voqea tushdi, akajon" desam, "Bo'ldi, bo'ldi, hozir hal bo'ladi" deb darrov qizchani yana doktorga olib borishgan, o'ladi degan qizchani ertasiga darrov uni ko'zlarini ko'rib qolgan deb o'ylashganda, chunki bunday pishib ketganda ko'zlari. Ertasiga unga qarashib, yaxshi qarashib, keyin uni ko'zlarini ochib, shu bir haftada bo'ldi bu narsa. Endi chida olmadim bu yog'iga. Endi men bormasam bo'lmaydi. Men hozir ota-onamga kerakman. Hali kenayimga kerakman. Kichkintoyga kerakman men. Buni ustozimga ayta olganim yo'q, to'g'risi. Tabiiy hol bu ahvolda siz ayta olmadim. O'sha yerdagi vaziyatni, boshqa tushgan musibat bilan yurgansiz va tabiiy hol yo'lga otlanib ketdik. Endi tasavvur qiling, shuni bolnitsaga o'sha kirishimiz bilan o'sha ahvol, o'sha kenayim yig'layaptilar, dod solyaptida. Endi u qizni ko'rib o'zim qo'rqib ketdim. Sig'dira olmaysiz, uni yaxshi bo'ladi deb umid qilmaysiz-da. Faqat bitta Allohga ishondik. Dadajonim keldilar. Dadajonim keldilar. Endi u akam 9 yilda ko'rgan farzandi, Durdonaxon. Shunaqa bitta qizi. Bir-birimizni ovutishga so'z topa olmaymiz-da, xullas. So'z yo'q. Hamma shokda. Nima, kim nima gapirishni? Keyin shu 3-4 kun qatnaganimizda kichkina qizcha hali ko'zlari yumilgan-u, qizchani. Ko'zlari yumilgan, ichiga kirib ketgan ko'zlar. Biz uni ko'rib olib qoldi dedik. U Allohning mo'jizasi-da. Faqat Allohdan boshqa hech kim, doktorlar ham xuddi shu gapni aytdi. Agar Alloh xohlasa, lekin ko'zini qaytarib ber. Biz hech chunki pishib ketgan. Ichiga pishib ketganda ko'zlar. Bir hafta o'tgandan keyin ozgina shishlar qaytdi. Ko'zi ochildimi? Ha, ochildi. Ozgina ochildi, lekin yaxshi ko'rmayapti hali. Hali yaxshi ko'rgan yo'q. Keyin ozgina ko'nglim taskin topdi. Hali shishlar qaytdi, boshidagi shishlar qaytgandan keyin o'zimga kelganimdan keyin ustozni o'yladim. "Ye" dedim, "men ustozga aytmay kelganman" dedim-da, xayolimga keldi. Shunda qarasam, ustoz 20 marta telefon qilganlar. Keyin bu yerda onlayn darslar boshlanib ketgan. Men bir hafta ko'tarmaganman. 3-4 ta odam ishxonadan bildi. Ustozimga hech kim buni yetkazmaganda endi. Hamma o'zini tashvishi bilan hozir. Keyin ustozga telefon qildim. Juda sovuq gaplashdilar. "Qayerdasan? Telefonlarga javob bermading?" dedilar. "Men uydaman" dedim. Shunda ustoz battar bo'l deb qo'yib qo'ydilar. Keyin yig'ladim, rosa alam qildi. Nima uchun ustoz unaqa qildilar? Yana telefon qildim. "Ustoz, meni kechiring. Sizdan bo'lak hech kimim yo'q. Meni ustozim, yaqinim, yaqin do'st topish juda qiyin-da. Hech kim sizga meni suyanaman desangiz, yaqin do'stlaringiz yo'q bo'ladi-da sizda. Unda suyanaman desangiz, yo'q bo'lib qoladi. Men eng og'ir ahvolimda ham, eng boshimga shunaqa yomon tashvish tushganda ham o'sha yoshlikda baribir bo'lar ekan, shu yashashni xohlamayman. To'ydim degan paytlarim bo'lgan hayotda endi. Shunaqa qiyinchiliklar bo'lgan. Endi menga hayotni qizig'i yo'q. Endi ular albatta xato deb o'ylayman hozir. O'sha mas'uliyatsizlik,
Vos-vos. Bu kasallik-da bu. Hozir qo'shilmayman bu fikrlarga endi. O'sha paytda masalan shunaqa narsalar bo'lsa ham, o'sha botqoqlikdan meni ustozim xalos etganda, xuddi sehrgarga o'xshaydilar ustoz. Dadajonim eng yaqin o'rtoqlari bo'lgani uchun dadam ham meni o'sha sahnani hayotiga qo'ydilar. Shu nima uchun meni karantin paytida uyga ketib qolganimiz sababini ustozga haligacha aytolganim yo'q. Demak, xabarlari yo'q shunchun bugungi kungacha siz bilan gaplashmayaptilar. Juda ham xafalamandan. Yomon gapirmaydilar, lekin men bilan gaplashmayaptilar. Demak, sizdan o'zlarini olib qochyaptilar. Direktorimizga aytdim, ularni borligini bildim. Ishxonada hozir ular repetitsiya qilishyapti, shu bolalar bilan ishlashyapti. Demak, hozir oldilariga borsak topa olamiz, chunki barcha kameralarimiz ko'rib turibsiz. Avval bitta emas, bir nechta bor. Borganga yarasha biz ham og'ri bo'lib qolmasligimiz kerak edi. Shuning uchun agar o'zlarida bo'lsa, ularni ham bir suhbatlarini olardik va shu fursatdan foydalanib sizga imkon yaratamiz ustozingizdan kechirim so'rashga. Xo'pmi? Albatta. Odamlar, odamlar, yillar ortda qolyapti. Na uzr so'raldingiz, na kechira oldingiz. O'tmishni unutaylik, yorab qalbimdan o'chir. Ranjitganim chin dildan, kechir meni kechir. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, Mahamajon aka? Salomatligingiz yaxshimi? Kulbalarga xush kelibsizlar. Xushvaqt bo'ling. Necha yil ko'rishmadik siz bilan? Rahmat. Taxminan 20 yil bo'lib qolgandir. 20 yil bo'ldi, lekin sizni ekranda har kuni ko'rib turaman. Har kuni o'sha o'tgan ijodlarni eslaymiz, chiroyli ijodlarni eslaymiz. Salomat bo'ling. Men bor uzr, bu meni kechir dasturidan oldingizga kelgandim. Mana shogirdingiz Gulnozaxon bilan birgalikda. Uzr, endi biroz vaqtingizni olamiz. Asal to'yim. Assalomu alaykum. Voy, o'zim o'rgili. Assalom, yaxshimisan? Ha. Bu sen isming nima? Irodaxon. Voy, o'zim o'rgili, Irodaxon. Tovushing juda ham chiroyli ekan. Kelajakda zo'r san'atkor bo'lgan, xo'p? Xo'p bo'ladi. Voy, o'zim o'rgili. Endi chi Assalom, sen birpas oying bilan o'tirib gaplashib turasan, xo'p? Men ustozing bilan gaplashib olaman. Xo'p. Xo'pmi, xafa bo'lmaysanmi? Voy, o'zim o'rgili. Voy, ko'ylaring uncha chiroyli. Muhammadjon aka, Gulnozaxon iltimos qildim, tashqarida biroz bizani kutib turishlarini. Yaxshi qilibsiz, tashqarida turgani yaxshi. Nimaga shunchalik xafamisiz shogirdingizdan? Bizda mana 100 dan ortiq shogirdim bor-da, lekin hozir menga eng yaqinlardan bittasi shu Gulnozada. Boshida shogirdlikka qabul qilayotganimda aytganmanki, ustoz deganman, oq narsani ko'rsatib, mana qora desa, shuni qoraligiga ishonishing kerak. O'zi oq ko'rib turibdi. Lekin shunday o'ylash kerak, ha, ustoz qora deyapti. Demak, bu oq narsani qiladigan ish qora bo'lsa kerak yo qora taraf bo'lsa kerak degan narsa o'zingni ishontirilishing kerak. Shunda shogird bo'lasan. Bizaga meni kechir dasturiga murojaat qilib, Ran opa, mana shu ustozimni bir emas, bir necha bora ranjitib qo'yganman. Ayniqsa mana shu chet el safarlariga borganimda to'g'ri yoshlik qilib qo'yganman. O'sha borgan safarlaringizni siz menga aytib bera olasizmi, nima bo'lib o'tgandi? Gulnoza endi baribir ayol kishiligiga boradi-da baribir. Ayniqsa Hindistonni bozorini bilasizmi? Rang-barang, rang-barang, faqat u yerda rang-barang. O'sha men shogird qilib olganimdan beri orzu qilardi Hindiston, Hindiston, Hindiston. Xo'p, oxiri o'sha darajalarga ham yetishdik. Hindiston, hincha qo'shiqlarni o'rgatdim. Keyin u qo'shiqlarni biz internetga berdik. Internetga bizga xaridorlar chiqdi, tahlil qilishdi. Tahlil qilgandan keyin o'sha tahlil orqali biz bir nechta konsertga kelishuv asosida ketdik Hindistonga, yangi Dehliga, Dehliga. Dehlida konsertni boshladik. Ketishdan oldin tayyorlandim. Gulnoza, u yerda magazinlar ko'p, yaltir-yurtir narsalar ko'p. Og'zingizni ochib qolmang. Bizi birinchi qiladigan ishimiz konsert.
biz konsertimizni qilib, o'zimizni ko'rsatib, shularning rahmatini olsakgina, keyin bizning ishimiz rivoj topadi. U bu narsaga alaqsiraydigan bo'lsa, biz orqaga ketib qolamiz. Avvalambor bizning kasbimiz, san'atimizni o'sha yerga chiroyli qilib, namoyish qilish, yetkazish, ha? Konsert 5 minutdan keyin boshlanishi kerak bo'lsa, Gulnoza qadadir yo'q bo'ladi. Chunki sahnaning oldida tayyor turib, endi baqirib yuboradigan odamlarim bor. Endi deganimki, biz faqat 2 kishimiz xolosda konsertda. 2 kishi xolos. Boshqa hech kim yo'q. Bitta raqqosa bor. Demak, 3ta. 3 kishi? 3 kishi. To'la konsert beramiz. Hindistonda jonli aytsangiz, inaki quloq solishadi. Haligi fonograma yo'q. Fonogrammaga quloq solishmaydi. 2-chi kun konsertdan oldin biz haligi Akash degan bizni kutib olgan do'stimiz bor, Akash. Shu bozorlarni aylantirdi. Qizlar nimani qildi? Hindistonga borgan sarini yaxshi ko'rapti. Bir sarini ko'rsatdi, uni ko'rsatdi, keyin konsert vaqt bo'lyapti. Matim tezroq bo'linglar, kech qolamiz. U konsertdan kech qolmaylik, deyman. Oxiri Gulnoza bir magazinga kirib ketganligi, Akashi yetaklab, xullas kirlab bitta sarini oldi. Olib menga qo'yib ketdi, konsert boshlanishiga 20 minutcha vaqt qoldi. Tayyorgarlik qilish kerak-ku. Tayyorgarlik qilyapmiz, endi o'zbekchasiga oldi, endi 7 da boshlar ekan, 7 dan ham o'tadigan bu qoldi. O'zbekcha bo'ldi bu yoqda. Xullas kalam, hali sarini ko'rdim, ustoz dedim. Bor sarini menga berib chataq ekan, menga yoqmadi. Hansa borib almashtirib, "Ey, hozir konsert boshlanadi." Konsert vaqtida ketmoqchilar. Qayerga ketasan? Ertaga 1000tasini olib beraman desa, "Ha, xo'p" dedi. Keyin sahnaga tayyorgarlik qarasa, bir vaqt qarasa, Gulnoza yo'q. U yoqqa baqiraman, bu yoqqa chiqaman, ko'rmaydi. Akash yurdi, Akash desa, "Dedi, ko'rmay qoldim," deyapdi-da. Men hincha so'zlarini gapirsa tushunolayman, lekin o'zim yaxshi gapira olmayman. Hincha, anglizcha aralashtirib ish qilish uchun turish harakat qilamiz. Xullas 7:30 bo'ldi, 7 da boshlanish kerak. Gulnoza yo'q, pastda odamlar o'tirishibdi. Bu aynaqa davra konsertida, davra konsertida har bir odam oilasidan keladi-da, oldiga kofelarni qo'yib, choylarni qo'yib ichib, ashlaydi, eshitadi. Ular qasich olib boshladi deydi. Xullas kalam siqilib portlab ketdim. Kelsa endi Gulnozani yeyman deyapman-da. Endi men hali kompyuterda minusimizga qo'ydim. Men kompyuterni bilmayman. Qo'limdan kelmaydi. Xudoga shukr, Germaniyada olib borgan ekanman. Germaniyada sekin chiqib bo'ynimga osimda o'rtaga chiqib olib, lekin ran daradaradan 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 deb turib, "Merajutta ejepani" deb boshladim. Hali o'tirganlarga rang kirib qoldi endi. Qarzi cholishi ular mikrofonda aytibdi, mikrofondan sahnadan pastga tushib ketdi mikrofonsiz. Hali aytib har bir odam bilan ko'yni nima qilib ham ijro ham vaqt cho'zish maqsadida. Meni maqsadim haliginani shu ushlab turishim kerak-da. Qana qilib bo'lsa ham ushlab turishim kerak. Keyin qarasam, yeyapti-da o'zimiz tilimizda, yeb qoldi. Keyin hali salom berdim, ma'qul qilishdi, ma'qulgandan keyin Gulnozamni aytadigan duetimiz bor, Rashid Kapural janob 420 dan. U yoq bu yoqqa qarayman, ko'rinmaydi. Yana o'tga chiqib, o'tim chiqib ketdi-yu, lekin shunday qilib ijeb turibmiz-da, kulib maqtadim. Keyin boshladim. Taradaradattan tattattan pyar huwa iqrar huwa he pyar sefir ku darta hedil degandek ikki marta aytgandekin kanki tanki dilas degan joydan Gulnoza qolish kerak edi. Endi u yerni o'zim aytaman dedim, juda berilib ketib deb turib, bunda qarasam ovoz eshitilib qoldi. Xayriyat, Xudoga shukr. Qarasam o'sha shoshilgancha chiqib nima qilib haligi bo'yoqlar ham ancha bo'lib ketgan, bu yoqqa o'tib ketib qolgan. Kiyimlar ham bu yoq yillashgan, bu yoq yillashmagan, chiqib qoldi endi sahnaga endi. Chiqib turib endi keyin tanki dilrasta mushkilma deb qo'shilib ketdi. Qo'shilib ketdi, hali o'tirganlar ham ko'rib turib ruhlanib ketishdi, ruhlanib. Keyin endi konsert tugagandagi ustoz qalay bo'ldi. Rahmat deyman, shu bo'yicha Hindistondan kelgancha gaplashganim yo'q. Konsert bo'ladi, konsertga chiqamiz, konsert o'tkazamiz, konsertdagi umuman aynaqa ishim bo'lmaydi. So'rasa yo ha deyman, yo yo'q deyman, yo mana shunday bo'yicha kelaveradi. Lekin meni bitta xususiyatim bor, haligi shogirdlarni agar yaxshi qo'shib aytsa, menga yoqadigan bo'lsa, hamma gunohlarni kechirib yuboramanda. O'sha konsertimiz oxirgi kundan bir kun ilgari Dehlida bitta odam keldi-da, narsa quloqiga gapirdi Alagash. Nima desam, haligi Kabi Kabi degan klassik qo'shiqlari bo'lgan. Shuni agar bilsa aytib bersin, jonli edi. Jonli edi, inaki so'rovdi Gulnoza, bu Gulnoza biladi. Men o'rgatganman uni. Shart to'xtadi-da, shuni mana shu palonchining talablariga bilan shu Kabi Kabi dedi. Kabi Kabini shunda aytdi-da, aytib borib sahnani yondimda tushadigan yo'q, shu joyiga o'tirib olib, shunda aytdi, haligi baland pardada chiqargan qochirim bor-da. Shu qochirim shunaqa chiroyli chiqdi-da.
chiroyli chiqdi, o'zim rahmat devorlarim og'zimdan chiqib ketdi. Baraka top devordim-da orqada turibdi. Shu bilan Hindistonda hali qilgan nima ishlar qilgan bo'lsa haligini kechirib yubordim. Yuvilib ketdi guno. Yuvilib ketdi. Xullas kelam mashnaqa bo'lib ko'p ayblar, ko'p sahnada padvayt qiladi. Nima, lekin navbat berganda chiroyli qilib o'zini nomerlarini ko'rsata oladi. Endi shu vaqtgacha keldi, ayniqsa oxirgisi osib tushdi. Yaxshi bo'lmadi. Karantin paytida yaxshi bo'lmadi. Telefon qilsam, telefon ko'tarmaydi. Telefon qilsam, telefon ko'tarmaydi. Bir nechta voqealarni bizga aytib berdilar. Birin ketin sizni juda ko'p ranjitib qo'ygan ekanlar. Mana shuncha yillar o'tdi, men siz bilan to'qnashmagandim. Mana shu dastur orqali men sizni ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Demoqchimanki, siz yuzlab emas, minglab shogirdlarni voyaga yetkazib, ularga juda ham ko'p narsalaringizni, bilimingizni, san'atingizni ularga o'rgatib kelyapsiz bugungi kungacha ham. Yoshingiz ulug', lekin hali ham ijoddasiz. Muhammadjon aka ko'z tegmasin. Men bilaman, siz juda ham mehribon ustozsiz. Juda ko'p insonlarni ko'rgansiz. Haqiqatan juda ko'p buyuk san'atkorlarning orasida yurdik. Bunga faxrlanamiz. Qolaversa bugun sizni men ko'rganimdan xursandman. Shogirdimiz uchun siz kelishingiz, agar shogirdimiz millionta tog'da gunoh qilganda ham Xudoning yo'lida siz uchun albatta biz kechirib yuboraman. Siz uchun. Rahmat. Xudoning yo'lida siz uchun kechirishga men tayyorman. Ulug'larimiz bekor aytmagan. Gunoh qilib dedi, uzr so'ramagan shayton dedi. Uzr so'rasa kechirmagan dedi, hayvon degan bir qo'pol maqol ham bor. Shuning uchun biz kechiraveramiz. Biz kechirish hech narsa emas, kechirib olar. Lekin bizning maqsadimiz o'sha shogirdlar to'g'ri yo'ldan ozmasin deymiz. To'g'ri yo'lga kirsin. Har kechiraverar ekan, kechiraverar ekan deb qayta-qayta takrorlaversa, bu o'sha noto'g'ri ko'chani egasi bo'lib qoladi. Keyin uni u yerdan qaytib olib chiqishning iloji yo'q. Lekin mana oxirgisi ham mana karantinga to'g'ri kelib qoldi. Xuddi meni aytganim bo'ldi-da. 3 kundan keyin yo'l taqqa yopildi. Shu bilan 2 oy yo'q. Qancha narsalarimiz bizni o'ylagan planlarimiz orqada qolib ketdi. Martin bo'ldi endi dedim. Boshqa shogird unaqasini kerak emas dedim. Bizni talabimizga ko'nganlar ko'nsin, ko'nmasa lekin men chaqirib o'tirmayman. Ke deb o'tirmayman. Ketadigan bo'lsa ketaveradi. Lekin Gulnozaga yukumatda qaytdim o'zim prinsipdan orqaga chekindim. Sababi endi rosa xabo bo'lib turganimizda bir kuni shu Toshkentda Botanika bog'ida konsertda edik. Bir narsa gapirsam menga do'q qovardi-da, qattiq gapirdi. Qattiq gapiruvdi, meni dilim og'ridi. Dilim og'rib bo'ldi, bugundan boshlab dedim, buni yig'ishtirmasam bo'lmaydi dedim. Keyin-keyin konsertda oxirida odamlar shogirdingiz ana Feruz ashulasini biladimi deb qoldi. Biladi dedim. Bitta aytib bersin dedi, men e'lon qildim, chiqib Feruz aytdi, hali o'sha joyi bor-da. U ham meni xafa bo'lganimni bildi, bilib u yo'q ochilmayapti. O'zim nomerni o'tkazdi, o'sha ovchi choyiga borgan shart polga o'tirib olib, mana shuna qilib ha, o'ki taning bar bot bulur va sahal qiyqir va dedi, men ham o'rnimdan turib va deb oldim. Yo'qostan. Men aytdim, bo'ldi dedi, kechirdim dedim. Bizi maqsadimiz shu shogirdlarni o'sha kerakli nuqtaga olib chiqish, boshqa hech qanaqa niyat yo'q. Bularni ishlatish, bularni ketidan foydalanish inshaalloh Alloh o'zimizga bergani yetadi, shunga shukr qilamiz. Mana shu fursatdan foydalanib, endi mana shu suhbatimizni yakuniga kelyapmiz. O'zlarini ham chaqirsam. Endi o'zlaridan ham eshitaylik, chunki chin yurakdan sizdan kechirim so'ramoqchilar. Gulnozaxon, kela qoling. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ustoz, iltimos, meni kechiring. Gulnozaxon, keling. Ustozingiz bilan ancha o'tirib, suhbatlarni oldim. Ayniqsa men ta'sirlangan joyim mana shu Hindistonga safarga borganingizda, shu sari olaman deb konsertdan kech qolganligingizdan, lekin men ham ijodkor sifatida juda ham ta'sirlandim.
Ben biraz sizden hafayan buldum çünkü masuliyeti kısıkmagenlikizden hafa buldum. Uşu konsertiyem, sanatiyem bir zoom'da çetke sürüp misafirçiliğide yürgende. Belki bize de yok, bana şu sarıylanı harit kalamandı maksat koygansın. Ve halen ki bu notoru işliğini uyuz bilesin. Uluyma ki bana şu bulup ötken vakiyelede aynen siz şagırt bulup nokta koyasın umutta maşı. Çünkü bunaka ustas yok. Bula sanaklıyı kalışken, Gülnazahan bulan kadrigi yetiyle, bulan hayatlıgide. Çünkü uluyman ki Xudo xolisa kelajakda boshqa bu xatolarga qo'l urmaysiz va biz meni kechir dasturidan foydalanib mana shunaqa ajoyib haqiqiy ustozdan kechirim so'raysiz va boshqa xatoga qo'l urmaysiz degan umiddaman. Albatta, va'da beraman avvalambor sizga. Allohga shukr, shunaqa biz uchun masalan, men uchun siz mana shu ustozim, sizlar albatta biz uchun ertaksizlar, biz orzu qilib kimlardir yetolmagan shu ertaklarga-da, shu sahna hayotiga, shu ustozlarimizga. Lekin shu kunlarga yetganimizga shukr, lekin ba'zida endi inson xomsit emgan banda ekan. Bilib-bilmasdan xato qildim. Endi hozirgi kunda juda ham pushaymonman. Ustoz shu botqoqlardan, shu chuqurlikdan barcha yomon o'sha cho'kayotgan bo'lsangiz, ustoz sizni qutqara olar ekan. O'shanga o'sha botqoqlardan men o'ylaymanki, suzishni bilmasdim men. Mani hech kimga keragim bo'lmagan. Lekin shu darajalarga olib keldilar ustoz bizani, hattoki yurish-turishga. Gastrollarda yursak, mana malikalarga o'xshab o'tiringlar, malikalardek yuringlar. Yig'laganlarga ishonmayman. Juda ko'p yig'lagan bular. Ishonmang ya. Yo'q, bu gal bu ko'z yoshlar, lekin samimiy chin yurakdan chiqyapti Muhammadjon aka. Ancha dardlashdilar. Mana endi aqllari kiribdi degan umiddaman. Aqllari kirganini isboti shuki, sizni o'rtaga qo'yib kelgan bo'ldi. Yo'q, ma'lumki bu chinni bilan, to'g'rimi? Samimiy kechirim so'rayaptilar. Oxirgisi, boshqa xato takrorlanmaydi, va'da beraman. Bu ustozdan faqatgina duolarini olib, bilmagan narsalaringizni yana o'rganib olishingizga harakat qiling, bular g'animat. Xazina. Xazina, voy. Endi arazi 3 kun degan gap bor-da. O'zi arazi 3 kun bo'lardi, hozirgacha cho'zilib ketdi. Mana karantinda ham araziga ta'sir bo'lib, araz ham karantinga chiqib ketib qoldi-da. Hammasi birgalikda bitta bo'lib. Shuning uchun mayli, qizimizni mana ko'z yoshlari haqiqiy, men bilaman. Bilaman, shuncha yildan beri o'rgandim. Qolaversa mana sizni juda yaxshi ushlabdi, rahmat. Xudo xolasa butun bizni bergan maslahatlarga amal qilib, bizda hali sandiqni yarmi ham ishlatilgan yo'q bularga. Ya'ni yarim turibdi yarmi. Bular xolaymizki, o'sha sandiqni hammasini bo'shatib yuborishlari kerak. Shuning uchun issiqqa ham, sovuqqa ham, achchiqqa ham, chuchukqa ham chidash kerak. Buni chidaydi-yu, ba'zida chidolmay qoladi. Qizimizga kelajakda faqat omadlar tilaymiz. O'sha qalbidagi tilaklariga yetkazib, shu san'atni cho'qqi-cho'qqi joylarda egallaganlarni ko'rishni menga Alloh taolo nasib ro'zi aylasin. Inshaalloh. Bu meni kechir dastur edi. Men bilaman. Kechirim so'rash uchun ilk qadam juda og'ir bo'ladi. Kimdir kechirim so'rashni astoydir xohlasa-yu, ammo jur'at qila olmasa, biz buni birgalikda uddalaymiz. Meni kechir, xato qildim. Meni